Assalomu alaykum, qarab yuboring. Va alaykum assalom, hozir bolalar qarab yuborishadi. A, yo'q, o'zingiz qarab yuboring. Ah, mayli, mayli. Turmushga chiqayotgandim, shunga sarpamga maishiy texnika olayotgandim. Ha, juda yaxshi. Unaqa bo'lsa, холодильник dan boshlay qolamiz. Sizga qaysi biri yoqyapti? Sizga qaysi biri yoqyapti? Manga, masalan, mana shunisi ham ma'qul. Shunisini olamiz. Mayli, mayli. Kir mashinani mashina olishingizni tavsiya qilaman. O'ziga o'xshab baquvvatidan. Sizga shu ma'qulmi? Ha, kirlarni yaxshi yuvadi. Yaxshi, shundan bering. Bir metodi. O'zi ham rosa vaqtida kelibsiz. Hozir Imkon savdo markazida belgilangan maishiy texnika va smartfonlarga 50% gacha chegirmamiz bor. Boshlang'ich to'lovsiz 12 oy muddatga birgina pasport bilan xarid qilsangiz bo'ladi. Aksiyadagi mahsulotlarimiz faqat cheklangan. Unday bo'lsa, bitta telefon ham tanlang. Tanlab qo'yganman mana. Juda yaxshi, olamiz. Qanday? Odam sal aytishga xijolat bo'lyapti. O'zi bularni tanlashga kuyov bola bilan kelsangiz yaxshimidi ekan? Kuyov bola siz. Tushunmadim. Anchadan beri sizni kuzatib yuribman, manga juda ham yoqib qoldingiz. Siz hozir bitta maishiy texnika bilan man sotib olaman deb o'ylayapsizmi? Kechirib qo'yasiz. Man siz o'ylagan yigitlardan emasman. E, ana tashqarida turgan BMW X7 kimniki? Yo'l yopib qo'yibdi, olib qo'yinglar. Maniki, hozir olaman. Mayli, taqdir emas ekan, bilmayman. To'y qachon, jonim?